Bir motor qilib olish kerak. Yengilgina chiqib ketadi. Yo'q, endi haydasangiz yeydi-da bu. Buni hali ham haydamagansiz. Yo, mayda коробка. Bitta дальний haydang, motor dod deyaveradi. Kolsa o'tdigan mashinadagi shunday коробка bildirmaydi, ishlashdan bilsangiz bo'ladi. Og'ir tortib, og'ir ishlaydi. Keyin orqalari pecha turibdi, oldilari ham yaxshi. Orqasi chirib ketgan bo'lgan, qozonxona yasalgan boshqa. Lekin urilmagan, o'zi chirib ketgan mashina, tushundingizmi? Qandaydir bir suv bilan qoldirgansizlar, nima bilandir qolgan o'sha payti. Qo'lda bering ham. Naq 17 million pul beraman. Kam bo'lmaydi. Ishoning, zo'r so'raman, 15 so'ramoqchi edim. Bilaman. Hamma olgan odam sotguncha iloji yo'q, do'stim. Mashinalar narxi tushdimi? Tushunishingiz kerak uni ham. Man sizni mashinangizni olamanki, Nexia'ga 500 ming so'mgina qo'yib sotaman, 500 ming so'm. Mana man hozir olsam, sizdan sotishimni ham biling. Agar sherdan kim olsa ham oldi, olmasa ham sizga pulingizni berib yuborib, shu mashina ustiga 500 ming so'm ustiga qo'yib yozib qo'yaman. Bu halol. Agar bo'ladigan bo'lsa, 17 million naqd pulga bering, olgan odamga 18 million 200 tushadi, 500 manga bersa 19 millionga tushadi почти. Faqat rozi bersangiz, kimdir olsa olmasa mayli, mandan 20 million oling. Keyin bir gap aytaman, nima uchun olganimni. Faqat rozi bo'lib bering. Rozimisiz? Rozi. Akalar, mana shu Nexia 1. Xo'p, 99-yil, soni strambular, ASZ bo'lgan, mashina motor yog' yemaydi, 100 talik. Keling aka. Keling. Oh. Boyagi nasib qilmoqda. Hikmatni ko'rdingizmi? Siz qizil Nexia olishingiz kerak bo'lganda. Mana bunga mos mashina olishingiz kerak bo'lgan. Siz oqqa hadeb o'zingizni urmang. Rozimisiz? Muhammadjon chiqadi. Jon do'stim, ukajon. Mana bu mashinangizni 20 millionga oldim. Samarqanddan ekansiz, bilmadim, nomeriga qaramadim. Bo'ladi. Orqalari печать bilan turibdi. Mashinada orqalari. Issaga oldilari ham zo'r turibdi. Samarqanddan yurib kelgan bo'lsa, bo'ldi, bu yog' yemaydi. Ko'nglingizni to'q qiling. 500 ming so'm qo'yib sotdim, rozimisiz? Muhammadjon, 500 ming so'm yeganman, rozimisiz? Xo'p, yaxshi kunlar mining aka, charchamang. Обзор ni ham aytib o'taman. Xo'p, 99-yil Nexia 1 ASZ bo'lgan, 20 million olindi, 20 million 500 ga aka sotildi.